Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bugun Sergelida bizlar mashina bozoridan Captiva Malibu'dan video syomka qilamiz. Arxillardan chiqadi, kanalda yangilik obuna bo'lib, o'tkazmasdan ko'ringlar. Bir chekkadan qo'llangancha harakat qilamiz. Like bo'lsangizdan chiqmasdan kelin. Xo'p, 14-yil Captiva'dan boshlaymiz. Captiva 3-ni 4 qilingani. 2014-yil, probeg necha edi? 157,000. Probeg yurgan, holatlari zo'r, mana salonni ham ko'rishlaringiz mumkin. Atrofim, salon kojalari ham, holatlari yaxshi. Captiva 3-4 bo'lgan, olinishi 4 bo'lgan. Registrator kameralargacha bor ekan. Bu mashinaning motori 3 litrli bo'ladi, adashmasam. Odamlar butun umrini qiyin ishlarda, og'ir ishlarda va eng asosiysi kam oylikka ishlab o'tkazib olishga tayyor. Lekin bir oy vaqtini biznes boshlashga tavakkal qilib ko'ra olmaydi. Masalan, men 6 yildan beri biznes qilib, hozirgacha 1 million dollardan ko'p pul topgan bo'laman. Va hayotimni biznessiz tasavvur qilmayman. Umuman boshqa yerda ishlashni o'ylamaganman. Faqat biznes. Katta pulni men o'zi biznesning orqasida o'zimni tajribamdan o'tkazib ko'rdim. Oxirgi paytlarda biznesda yangilik paydo bo'lgan marketplace'lar. Azon, Wildberries va shunga o'xshagan 5tadan ko'p marketplace bor va odamlar shu joyda 1000 dollardan 300 ming dollargacha foyda qilib ko'ryapti. Asosiysi ruslar, o'zbeklar kam orasida nimaga? Biz biznes qilishni bilmaymizmi? Bilamiz, qo'limizdan keladi. Nega urinib ko'rmayapmiz? Hozirda Azondagi savdoim maniki 1 million rubldan ko'proq bo'lyapti va shu darajaga sizlar ham chiqishingiz mumkin. Katta-katta pul foyda topishingiz mumkin biznesning orqasidan. Bemol bizga kelib, Sof Akademiyaga kelib, biznesni o'rganib ketishingiz mumkin. Butun Rossiya bo'yicha, boshqa shahar, boshqa davlatlarda ham o'rgata olamiz. Bu belli jemchug, ha? Ha, belli jemchug. 4 qo'yilgan. 3 litrli motor. Benzinda bu? Benzin, gaz yo'q. Shinalari ham yaxshi. Mana 245, 60, 18 razmerda shinalar taqilgan bu mashinaga. Kameralari ham bu. Mana bunda o'ting. Narxini so'rabman. Orqadan ko'rinishlari. Boshqa shuna yo'q bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana Captiva. Xo'sh. Kraskasi bordami? Kraska mana shu orqa krilo. Orqa krilosida kraska bor. Narxi necha pul? 21 ming so'raymiz. 21 ming so'raymiz, kelishtirib beramiz. 90'lik nomer, 90'lik 979 0029 nomerga aloqaga chiqasizlar. Bo'ladigan joyi kelishlardan. Kelishlar. Barter variant. Barter bor. Barter bor. Kimga qiziq bo'lsa telefon qiling. Toshkent. Variant Toshkent shahriga. Toshkent shahriga variant beramiz sizga. Minoksidillarimizni 5, 10, 15, 16%gacha bor. Ochig'ini aytganda 90% odamga effektini beryapti. 5%li minoksidillarimizni birinchi o'rinda tavsiya qilamiz. Yangi boshlayotgan insonlar uchun, boshqa insonlar uchun 10, 15, 16%dan foydalansa, effektini yanada yuqori darajaga keltirib beradi. Bu mahsulotlarni zakazi berish uchun ekranda ko'rinib turgan qisqa raqamlaringizga qo'ng'iroq qilasiz. Mijozlarimizga do'konlarimiz bor. Moskvada metro avtozavodski, Peterda metro Sendai Plashut. Bemalol kelishingiz mumkin. Xo'p, akalar, 2013-yil ishlab chiqarilgan, navrot qilingan Captiva ko'rsatib o'taman. Mashinamiz 4 qilingan, polni 4, kraskasi toza. Xo'sh, 4 ta Michelin balon qo'yilgan, qimmat balon Michelin. Xo'sh. Mijgar dominant pultlardan qo'yilgan. Tonirovka qilingan, soyuz, keyin slipoy zona qo'yilgan. Mana bakovidan mashina yaqinlashganda uji datchi ishlaydi. Polni shumka qilingan. Shuma izolyatsiya bo'lgan, koja shifkalar qilingan, glyansi, nima deydi? Black piano deydi-ku, shunaqa. Toshkentda juda mashhur, mana shu black piano qilish. Alkantarali, zamshvi chixollar taqilgan stenalariga. Keyin saloniga rul qo'yilgan. Malibu'ga rul. Magnitofonni o'ziga yana karizera tiqilgan ekan ichida. Karizerasi ham bor. Karizeraning miyasi karizera. 13 aka. 122 ming. Mana bu akamiz bilan. Broadway'si bor, tomlari qora qilingan. Michigan dominant signalizatsiya qilingan. Malibu'ga rul qo'yilgan. Haqiqatan zo'r yarashdi. Black piano, Black edition qilingan. Shumkaz qilingan hamma detallari.
muzikalar ham mana shu zo'r chiqaradi, konsert zal chiqaradi. Mikrofonning orqasida karzera mikrofoni bor. Bollywood kanatoning o'rni bor. Satonlar propagandasi. Klassmostlarga Equinox konsert bo'ladi. Blik piano qilingan. Salom. Salom polnisti. Blik piano. Haqiqatan lekin zo'r ekan. Bismillah. 71 litrli. 71 litrli. Propan gazı bor ekan mana zapas kameralarında. Yap yaralayın. Kim ya maşın artık kapsiyo kereyi bilsin. Telefon nomer kaldıramız. 90'lı 979 0029 nomerge. Telefon kuleyle. Burası girme. Bakın 18 milyon yandı oldu. 5 milyon yandı oldu. Rezo 8 milyon dolar. Geçmiyor mu? Ahori 22 milyon. 22 milyon. Kropla bir yana da gelmeyin. 22 milyon. 22 milyon. Sen pozisyon nasıl yapıyor? Mijigar 900 ne? 908. 908. Kim ya kızı bu telefon kılıyla gelişesin ama. Captiva. Kia Seltos avtomobili var ekan 400 milyon so'mlikdan. Hozir ma'lumotini berib o'tamiz. Bu mashinamiz naqd pulga sotiladi, 5 probek, yeri 22 kilo ekan. Diskalari zavod hali ham yo'q. Orqasidan ko'rinishi. Kia Seltos. Orqada ham kameralar var ekan. Yon tarafdan ko'rinishlari, mana pastlarda. Hozir salonni götürüp ko'ramiz. Seltos. Kimga qiziq bo'lsin? Mana saloni. Anchagina komfort. Koja, polnisti perforatsiyali koja, avtopol, parkovka, oxlajnenie, abduv, odam tushish, parking qismlari, drive mode. Bularda anchagina funksiyasi ko'p bo'ladi. Bizim hoşlara yakarganda 51 kilometre yürüttü. Cruise kontroller yan bor. Star stop albatta. Salon ancak yine güzel eken lakin. Menge yoktu. Kia avtomobillerin dizaynı özge hoz ancak yine. Kia Uzbekistan. Özümüzde yığılık anlaşmasam bula. Orkada yan abduf diyenler bor. Abduf. Bana. Rasta moş köpürmese şuraya ancak yine arzun olup kola. Moşina sotiladı. Kim yakızı olsa, alakaya çıkıyor aslı. 99-29 0029 numarayı. Telefon kıl, narkını kilişiyor aslı. 22. yıl tracker var. Premier variantı, ahırki variant. Hoş, 4800 km yürgen. Narkı 25.000 dolar. Yaş yine, diskası var şuna özü para. Stalnoy rangdagi diskada keladi. Zavod. Tonirovka qilib qo'yilgan. Bez ključovoy dostuplari bor. Ochiq mashina. Mana, hozir salonini ko'rsatib o'taman. Koja. Koja sidena. Koja obshivka, lekin eng minusi mana bu yoqmaydi menga. 259 millionga trekker olasiz, lekin knopkalari ruchnoyda. Hamma yo'q ruchnoy. Avtomat korobka mana shu bari chem birdan 2 trekker 2 dan chagina chiroyli chiqdi. Mana buni Malibu'ga o'xshatib qo'yishdi. Keyin panorama eng katta plyuslardan biri panorama tom. Airbag bu yerda. Bu yerda ham airbag bor yon tarafda. Keyin rulda nariyada airbag bor. Shu climat kontrol, cruise kontrol, slipoy zonasi ham bor adashmasam. Slipoy zona oldun açığımız. Tablosu maşın akar. İkiz geçe çıkardı. Hış. Ha bunda slipoy zona bor. Yan taraftan boşuna kese. Çiğillip signal çiğneydi. Signal verelim. Oldular nikil. Bana abil sohka nikil. Ama yoku. Mavi yakla black piano kısak. Çıralı çıkardı. Tünel datçiyi bor. Bundan taşkarı. Motoru 1-2'ye dadaşmasın. Motor ne için bunu? 1-2 turbin ha?
10x da çıkardığım motordan, bu ne motor? Arkası, tomu. Arkada ne var? Comfort var. İş. Şu, ardayım gidik. Arkada iki tane USB lighting. USB olasa bilen. Başka narsa yok. Kamerama tomu var. 259 milyon diye ama şuna kadar traktör olsa böyle adı salonla. Ana arkalar. Hoş. Bagajda ne var dediğiniz savurlaki? Maksimal 80 kilometre tezlikte yürü olabilen dakatka var. Yani 70 ön oltu razmerde. 125 kilo 70 ön oltu razmerde. Diyelim ki şuna dakatka. Buna geçe full kanzatsa geçe yani. Balon damla oyuncu hayda bor sizde beladi. Xullas sizler yok kamıza like yok magan bize dislike boşlarsan mümkün. Fikirleriniz komentariye yazıyla bize devam etmemiz. Bu maşinanın narxi 25 bin dolar. 90'lik 929 0029 nomerga aloqaya çıkıp naqd pul yok ki variant sizde beladi. Qo'shni shaharga variantni beriladi. 2019 yıl tracker bir ko'rsatamiz. 39 ming yurgan. Bitta mashinada ketdi. Ha, mashina olib ketdi. Mashina o'zida ozgina fitnasi bor. Qolgan joyda toza. Toza, shunka bo'lgan. Yaxshi balon. Shunka bo'lgan. Yaxshi balon qo'yilgan dedilar mana. Stenalari yaxshi. Orqasi termionli, tonirovka. 19 ming dollar. Probeg necha ming edi? Probeg izdan chiqib qoldi. Ha, star stop knopka bilan jihozlangan. Mali bu 2 bar qo'yilgan bunga. Ha, bizning pulti, shtatni pulti. Bu yerda besprovodnoy zaryadka. Ishlaydimi yo'qmi, uni tekshirib ko'ramiz. Cruise control bo'ladi bularda, Bru 8 atmosfera motor. Probeg necha ming edi? 39. 39. Ha, bu jihozlari ham taqilgan ekan. Orqalarigacha. Narxi 19 ming dollar kelishasizlar. Tonirovka, shunka polni bo'lgan ekan. Polni shuma izolyatsiya bo'lgan. Kimga qiziq bo'lsa, Tracker 2lar ham bor, kelaverasizlar. Equinox, Malibu, Captiva hammasidan top beramiz dedilar. Mana bu nomerlarga telefon qilasizlar. 90979-0029 nomerga shaharga variant qilsa bo'ladi. Chelyabinsk bank bo'lmaydi. Bo'lmasa naqd pulga kelishsizlar bo'ladi. Barterga ham mashina bo'lsa olib qoladilar, hisoblab. Kelishsizlar. Avtolab Prado'lar ham bor, Trail Blazer ham bor. Har xil mashinalar bor, mashina bozorida. 2019-yil Tracker 1 ko'rsatamiz obunachilar. Kraskasi toza, 49 ming shunaqa yurgan. Ruxsati bormi tonirovka? Tonirovka ruxsatlari bor. Bo'lati zo'r. Mana salonni ko'rsatarsiz mumkin. Bismillah. Yo'da ko'rsatsiz probegini. Monitorlari bor. Tracker birlarda, mana pultchi. Avtomat korobka, USB hamda mana qo'shimcha funksiyalari ham bor. Bularda bari podlokotnik bo'ladi. Motor Bru 8 benzin. Tonirovkalargacha qilib qo'yilgan. Oldida 5 ko'choy do'st bor. Tracker 1 atmosfera. Rasvot juda ko'p emas. Makoylarda pavrochigi ham bor ekan. Shuni ochib ko'rsak, uni 1.8 motor benzin berilgan ekan. Probeg necha ming bo'ldi? 49. 49 ming yurgan. Kraskasi? Toza. Toza. Necha pul narxi? 19 yarim. 19500 ha? Ha, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Variant shaharga bor. Bor. Marteram bor. Bitta Chase Bank yok. Chase Bank yok. 90'lik 979-0029 nomerga aloqaya chiqsangizlar, narxini kelishtirib o'tib berishadi. Balonlari ham yaxshi holatda, 18 diskida. Biz davom etamiz, videoga like bosish esdan chiqmasin. 2020-yil Malibu 2 1.5 turbo ko'rsatamiz Sergelidan. Kraska toza, probegi 39 ming probeg, yurgan probegi. Narxi 26500. Diskala premier diski, charm xol balon taqilgan. Bunga ham tonirovka qilingan.
Mali bu 1.5 turbina. İçim anaqa seri bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. Mana shundan bo'lsa ham yo'q, yo'q demasdim deydi. Holat zo'r. 20 oldi. 20.5. 20. Mana ko'ringlar ishlarini. Pultlari mana. Pultlarini ko'rishlaringiz mumkin. Barlari. Bu material salon bo'ladi. Sizning abagrev Abdul bo'lmaydi. Konditsioner bo'ladi, monitor bo'ladi. Lük, panorama, lük emas panorama, kattagina panorama. Rullarda cruise control, multimedia, 240 tezlikka chiqadi. Turbinali, 1.5 turbina. Buni plus tarafı, 2 turbinadan anchagina rasxoti kam. 2 turbinada tezligi ham, qo'zg'olishi ham anchagina tez, lekin rasxoti sal ko'proq. Narxi 26.500 ekan. Kelishamiz. Arkadan görünüşü. Sensör datchiklari var. Nargis premier ekan. Qiziq bo'lsa telefon qilasiz 90lik. 90lik 979-00-29 nomerga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. 1.5 turbina eco tech motor. Ekanam ishlik. Mana videomiz yoqsa like bo'lsa, siz tanishmasan kelib, biz yana davom etamiz. Şu burada ama işin içinde parolu dikişkine fitnosu var. Şurada dikişkine fitnosu var. 39 bin kilometre yürüyen probeki premier. 20 yıl premier. Tanirovka. Ha, Cemçuk tabi ya. Bu yer Cemçuk. 39 bin kilometre yürüptü. Bismillahirrahmanirrahim. Bitti ötürsek. Ana. Monitoru hakikaten zor. Bunda abagrev funksiyası var. Axlash dini, old dinalarda bor. Mana yerda bespravodnoy zaryadka, yo mana bu yerda bo'ladi, bunda qo'yilmagan. Jenderlarda qo'yishadi, mana barlari kattagina. Salonlari ideal. Buni motori 2 turbina. Bunda 1.5, bunda 2. Buni sidena pamyatlari ham mavjud mana. Sidenada 2 xil polajeniyada sidena xotira deydi, sidenani saqlab qoladi 2 xil polajeniyada elektron ligrovkada bu. Seni oldu orkaya. Bana bu kısmı geçe elektronik boş karlar. Arkası da görüşünü görüyorum. Arkası da abagrev funksiyonları mevcut. Aklaj deneyi yok. Bana bir yerde kendisi yerden salkın havalı kip duradı. Malibu 2'nin işkıbazları için mahsus. Harogu da özgün. Fitnosu bırakın. Baronlar mekin koyulgen yaşı. Trol nomerlada Premier Malibu Akula diyorlar ama bu antennası var ben de. Burada bu. Narxı 29.000 kelishamiz. 90'lı 979 00 29 nomerga telefon qilib kelishaverasiz.